Assalomu alaykum yigitlar, Halovat Studio sahifamizga xush kelibsiz. Halovat Studio, manfaatli ilmlar makoni. Amerikalik kickbokschi Andrew Tate islomni qabul qildi. Chicago'da tug'ilgan, Lutonda ulg'ayib katta bo'lgan sobiq kickbokschi video lavhasi butun ijtimoiy tarmoqlarni portlatib yubordi. Subhanalloh, islom ummati ko'payib bormoqda. Endi biz uni orqasidan g'iybat qilishimiz emas. U kechagina yuzlashib yurgandi, urib yurgandi, urushib yurgandi, talashib yurgandi, boksga tushib yurgandi. Odamlarni berayotgandi yaxshilar. Deyishimiz emas, aslida endi bu yog'iga biz duo qilishimiz kerak. Muhammad ummati bundan-da ko'paysin, bundan-da islom baquvvat bo'lsin, bundan-da dinimiz keng dunyoga yoyilsin. Inshaalloh shunday bo'ladi. Afsuski bizda svet o'chib qoldi. O'zbekistondagi o'sha har doimgi muammo. Qisqasi, biz Andrew Tate'ning islomni qabul qilganidan xursandmiz. Hozirgi vaziyatimizdan kelib chiqib Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rgan bandasiga iymonni beradi. Andrew Tate'ning islomni qabul qilishi nafaqat biz musulmonlar uchun, balki uning o'zining shaxsiy obunachilari uchun, boshqa dindagi obunachilari uchun juda ham bir katta da'vat bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Shunday ekan, Andrew Tate shunday bandalar qatorida bo'ldi desak, adashmagan bo'lamiz. Assalomu alaykum. نفخ في الصور ذلك يوم الوعيد Ushbu videoda foydali ma'lumot topsangiz, olamlarning Robbi Allohdan. Xato, kamchilik topsangiz, kamina xodimingizdan deb bilgaysiz. Xodimingizdan deb bilgaysiz.